Assalomu alaykum, Sportsuz saytining qadrli kuzatuvchilari. Efirda O'zbekcha futbol podkasti, maxsus son Qatardan, Dohadan bizning birinchi podkastimiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi kecha birinchi tur doirasida Suriyaga qarshi o'yinni o'tkazdi va 0-0 hisobida durang bilan o'yin yakunlandi. Hozir shu o'yin haqida to'xtalib o'tamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hammaga. Biz Qatardan mana shu efirlarimiz boshlaymiz. Boshlab olyapmiz podkastimizni. Qadrli do'stlar, bizni atrofimizda boshqa hamkasblarimiz ham juda ko'p. Shu bois ham ularning ovozlari tushishi, shovqin biroz paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu holatni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Ofisdamasmiz deb qisqasi. Ushbu safarimiz bosh homiysi Cherry Uzbekistan. Mana mana turish kerak endi. Bu gapdan keyin uni bunday qaddi ko'tarish kerak. Cherry bor ekan, qaddimiz baland bo'laveradi. Yo'q, yo'q. Sportsuz Cherry bilan Osiyo Kubogi yanada nima desa bo'ladi? Qiziqarli o'tadi. Qiziqarliroq. Shuni boshqatdan aytib shior qo'ysak bo'lar ekan. Yo'q, o'z qaytaraverasmi boshqatdan? Sportsuz Cherry bilan Osiyo Kubogi yanada qiziqarliroq. O'sha kundaligimmi bu shiori bo'ldi. Bu men uni tahliliga hech qanaqasiga qo'shib yubora olmaganman, lekin menga yoqdi shior. Osiyo Kubogi Cherry'ni tanladi. O'sha Cherry Sportsuz Cherry bilan o'sha futbolkada kelganimizda deb boshlab keting. Ha, yaxshi, yaxshi. Kelar endi o'yin haqida to'xtalib o'tamiz. Hozir ko'pchilikka bo'lmasa ham bizni homiylarga yoqotdi, yaxshi sifat bo'lib turibdi. Shunaqa. 0-0. Albatta hazil, albatta hazil. Bu birinchi navbatda sizlar uchun va sizlar uchun eng sifatli kontentlar qilish uchun keldik bu yoqqa. Albatta, bugun e'tiborimizni mana shu O'zbekiston hamda Suriya terma jamoalari o'rtasida kechgan bahsga qaratamiz. Va mana shu o'yin atrofida suhbatlashamiz. Men xohlardimki, unaqa uzoq davom etmasa kerak podkast. Shu sababli ana natijalar, raqamlar emas, asosan o'zimizning o'yin haqidagi xulosalarimiz bilan davom ettirsak. Statistikani bir chetga surgan. Xo'p, menda dastlabki savol unda ko'pchilikda bu savol bo'ldi. O'yinga tanlangan tarkib to'g'rimi deb? Bestigan boshlab beradimi har doim? O'yinga tanlangan tarkib o'yindan oldin menimcha hech kimda shubha yo'q edi nazarimda. Chunki o'yindan oldin tarkibni e'lon qilinganda kimdir mana bu futbolchi u bu deydigan u boshqa, lekin maydonda ular nima karomat ko'rsatib qanday o'ynash u umuman boshqada u. Shuning uchun hammasini baribir o'yinda hali gap bor futbolchi hammasi maydonda hal bo'ladi. Maydonda hal bo'ladi-da. O'sha taktikami, tarkibmi, boshqami. Shuning uchun o'yindan oldingi tarkib borasida men ko'p ham to'xtalib o'tirmagan bo'lardim, lekin ularni bevosita maydonda harakatlarini ko'rib shaxsan men hayron qoldim. Buni o'zgarishi sabablari bor. Birinchidan o'sha noyabr oyida jahon chempionati saralashida Eronga qarshi o'yindagi O'zbekistonni shaxsan men ko'rmadim. U O'zbekiston umuman boshqa O'zbekistonni haligi tajovuzkor jamoa edi, hujumkor jamoa, hamma narsa bor edi, masalan qanotmi, markazmi, hammasi birdek ishlab turgandi. Lekin kecha bilmadim, balki bu Suriyani juda ham chuqur bo'lgan himoyalanishini evaziga shunaqa bo'lgandir. Eng yomoni kecha bizda na markazimiz ishladi, na qanotlardagi haligi oshirib beriladigan vaziyatlarimiz chiroyli chiqdi yoki aniqroq bordi. Hech narsa birinchi taymda ayniqsa o'xshamadi. O'sha birinchi taymda zarba ham yo'llay olmadik-ku. Shuning uchun menda o'sha kecha o'yin davomida Yahyo bilan birga o'yin tomosha qilganimizda aytib o'tdim. Mana shu holatni 70-chi daqiqani kutib o'tirmasdan tezkorlik bilan kreativ futbolchimizga juda ham zarur. Masalan Abbos yoki Jamshid Iskandarovlar dan bittasini yoki ikkalasinimi darhol tushirish kerak. Chunki bunaqa himoyalanadigan jamoa bilan vaqtni kutish shart emas. Uni charchashini, ular charchamaydi. Ular hatto qarshi hujumga ham o'tmadi. To'p maydonni tark etgandan keyin ular hali oldingi o'tdi xolosda, bir qarshi hujum, hali pressing, boshqa hech narsa yo'q. O'sha to'p maydondan chiqib ketgandan keyin olib bemalol o'tib bordi. Kecha bestigan bilan ovoz chatda bestigan aytgandek, Cooper 50 yil avvalgi taktikasini qo'lladi. Yo'q, men bitta narsa hayron qoldim. Katanisda balki bu xavotir bo'lgandir. Ya'ni aytmoqchimanki, Cooperni bu uslubi yangilik emas. O'sha bilardi hammasi. Ha, hamma bilardi. Valensiyadamidi? Valensiyada Inter o'sha Ispaniya, Italiya klublarida qanaqa uslubni qo'llagan bo'lsa, O'zbekiston terma jamoasida ham 2019-yil mana shu uslubni qo'llagan. Hozir Suriyada uni qo'llayapti-da. Bunga tayyor bo'lish kerak edi. O'yin davomida mana shu 5 ta himoyachidan almashtirilib borilish kerak edi. Cha futbolchilarni maydon zaxiraga olinmasa ham, qanaqadir taktikada o'zgarishlarni amalga oshirib, oldinroqqa yuradigan futbolchilarni qo'yishimiz kerak edi. Chunki o'sha Rustamni ko'rdi, ikkita
juda ham dahshatli pakatini 5 ta umumiy hisobda 5 marta xatoni yopib berdi masalan. Ha. Hali xatoni yopishi chiqib kelish erta chiqib kutib oldi. Abduqodir masalan, unda endi вообще super o'yin o'tkazib yubordi kecha. Mana shu ikkita sigi himoyani topshirib, Umar Eshmirodovni yana ham oldinroqqa tortish varianti. Lekin vaziyat ko'p bo'lishi kerak. Vaziyatning ikkinchi tomoni ham bor deb, bular unaqa erta chiqib kelishining sababi orqada Umar strahovkada turdi ham deb, o'shaning uchun vering chiqib, ya'ni ishonch bilan chiqib kelishdi oldin kutib olish kerak. Shu savolga menda javob bor edi. Hozir aytmoqchi edim, ya'ni hozir tarkib masalasida agar ertaga dedim, kecha Farrux Sayfiyevni uzatib berilgan to'pni darvozaga kiritganda Farrux bugun legenda bo'lardi. Barcha zamonlardagi eng zo'r qanot himoyachisi bo'lardi. Yoki ko'pchilik tanqid qilayotgan Masharipov, Otabek Shukurovga juda ham chiroyli to'pni to'xtatib berdik kechki bo'limda. Bitta zarba zonasiga olib chiqdi. Bu biz o'yin davomida amalga oshirgan eng to'g'ri pasimiz shu zarbaga olib chiqqan yagona pas bu. Men hozir o'yinni tahlil qilyapman. Bu o'yinni to'liq tahlili kechga qadar soat 18:00 balki 19:00 Toshkent vaqti bilan 20:00 bo'lib ketar balki. O'sha payt chiqadi. Unga qoldiraman asosiy tahlilni. Tez orada deb qo'ying. Ya unaqa desam qolib ketyapti. 3 kun, 4 kun bo'ldi. Tez orada degan intervyularni hali chiqqani yo'q. O'shaning uchun tez orada deyishga ham qo'rqotdi. Yo'q, o'shaning uchun aytayapman. U birinchi tahlil tugab chiqib kera oldi. Hali yarim yozdim material. O'zi kechagi o'yinni tahlil qilib, men 0-0 nimasi tahlil bo'ladi desam, o'tirib qarab chiqyapman. Men bitta narsa aytib o'tib ketay. Men jam futbolchilar yonini olmoqchi emasman. Kecha shunaqa narsa bo'ldiki, Ektor Kuper bildi O'zbekiston terma jamoasi Suriyadan tezroq, texnikniroq, har tomonlama va shuning uchun bilgan bo'lsangiz, maydon markazini betonladi, qanotlarni ochib berdi bizga. Atayin. Va o'sha qanotlarda Farrux Sayfiyevda ham, Jaloliddin Masharipovda ham, narigi tomonda Hojiakbar Alijonov yoki Hojimat Erkinovda ham manevr qilishga zona juda ham kam edi. Ular berdi qanotni, yorib bemalol kirlar endi. Lekin jarima maydonchasi ichiga yaqinlashtirgani yo'q. Agar to'p uzatilsa ham ikkinchi qavatda birortasida yutmadi. Bizda Oston O'runov bu bir, ikkinchidan Oston O'runov hatto o'sha ikkinchi qavatdan zarba yo'llagan zonaga ham chiqib bora olmadi ko'p vaziyat. Chunki Oston majbur emas, markaziy hujumchi o'ynashku. So'nggi 2 yilda markaziy hujumchi o'ynaganim. O'zimni karyerasini eslamayman. Balki o'ynagandir yoshroq paytda, lekin yoshroq paytida ham yarim himoyachi bo'lib o'ynagan. Ummon bilan o'yinda o'ynadi. Endi bir dona o'yin. Endi bir dona o'yin bilan o'lchanmaydi-ku. Eng masalaning ikkinchi tomoni bordi. Hozir birinchi o'yin uchun keskin tanqid hech qachon hech kimga foyda bermagan. Bu muxlislarni ham xursand qilmaydi. Hammasi jonidan va ichidan hurmat qiladi futbolchilarni, xohlaydi. Va ikkinchidan kecha ko'rgan bo'lsangiz, 0-0 dan keyin futbolchilarimiz yaxshi qabul qilishdi bu narsa. Xotirjam, kulib, endi ko'pchilik xafa bo'lib qolishdi dedi-yu. Nu men masalan kecha mix zonada hammasi bilan so'rashib chiqdim. 2 tushtasiga aytib oldim, intervyu beraman deb aldab ketding deb. Qisqasi, menimcha yomon o'yin bo'lmadi. Bu yerda bitta narsa bo'ldi, bestiki, ani ikkalamiz rangimiz oqarib ketdik gol bo'lgandachi. O'shachi menimcha anaqani Katanesi ham kapalagini uchirib olgan o'sha vaziyat. Chunki unga qadar bilsangiz Sergeyev bilan Iskandarovni bir patta chiqardi, tayyor bo'lib turinglar deb. Biz kutdik. Yo Umarni oladi yoki Abduqodirni oladi, chunki Abduqodirda sariq bor edi, uni oladi de. Bu bestiga aytganday 4 ta himoyachi o'tamiz. Iskandarov o'sha aynan maydon markazini yutqizdik-ku biz. Chunki 14-chi hududda eslaylar, birorta futbolchimiz zarba berish paytida chiqib beravandi. Ha, u hech kim o'ynay olmadi. Iskandarov shu yerga tushganida raqib yana ham orqaroq chekinib yotishga majbur bo'lardi himoyaga va biz bemalol dominantli qilishimiz mumkin edi. O'sha gol menimcha Srechka Katanesni biz uchun bu Suriya bo'lsa Srechka Katanes uchun hozir boshqarayotgan jamoasining avvalgi murabbiyi. U o'zini prinsipial raqibiga yutqizgisi kelmadi. Ya'ni un bilan o'yinga tavakkal qilgisi kelmadi. Buni bunaqa qilishga uni huquqi bor, bosh murabbiy. Shaxsan men kechagi o'yindan qoniqdim. Kayfiyatim a'lo emas, lekin qoniqdim. Chunki yana bir narsa unutmaslik kerak. Kecha biz Suriya bilan mehmonda o'ynadik, Lixtor stadionida. 10 ming odam keldi Suriyadan. Bizni bir nechta bir 250-300 ta muxlisimiz harakat qildi-yu. Hozir muxlis haqida gap. 10,198 da adashmasam, shu 10 mingi aniq Suriyadan 180 ta deyilganda, endi biz keyin yana bu yoqda mahalliy O'zbekistondan kelgan, ishlayotgan yoki faoliyat yuritayotgan, tahsil olayotganlar qo'shilib, masalan, o'sha 188 tasi biz o'zbekistonlik muxlislar bo'lishi mumkin. Lekin bitta narsa, stadionda juda ham zo'r atmosfera qilib berishdi. Nafaqat bizni muxlislar, balki o'sha suriyaliklar ham. Biz deyarli mehmonda o'ynadik hisob. Ha, hozir mehmonda o'ynadi deyapmiz, lekin ikkinchi o'yinda yana ham mehmonda o'ynaymiz, chunki 45 ming muxlisga mo'ljallangan stadionda bo'ladi Hindistonga qarshi o'yin va undan 40 mingi kamida hindistonlik bo'ladi va hozir bu o'yinga bilet tugagan. Hatto tugagan. Tugagan, bilet yo'q bu o'yin uchun. Yo, endi masalan ikkinchi tomoni ham bor-da, Suriya bizga kurash bera oldi-da, chunki Suriya himoyalanishni biladi. Kecha Avstraliya bilan o'yinda e'tibor beringlar, Avstraliya terma jamoasi nimadan gol urdi? Birga ko'rdik-ku. Birinchi gol darvozabonning xatosi bo'ldi. Ikkinchi gol ham shu himoyadan qaytdi va o'sha xatolar evaziga.
Suriye hata qilmadi himoyada. Kecha markaziy zonada biror marta bir-birini yo bir tashab ketganini ko'rmadik. Hamma hujumimizga jamoa zo'r turib berdi. Darvozaboni ham bir marta olib chiqdi. Abbosov zarbasini. O'shaning uchun o'zi bitta o'sha aniq zarba bo'ldi. Suriya kecha xato qilmadi, lekin Hindiston agar bitta xato qiladigan bo'lsa, Hindistonlik muxlislar o'sha sen Instagram qo'ygan videodagi raqsni mazza qilib tomosha qilib ketishdi. Ha, o'zi Hindiston bilan o'ynadi. Hindiston unaqa juda chuqur himoyalanadigan jamoa ham emas. Ular anaqa himoyalanadi. Suriyadek tartibli himoyalanmaydi. Endi Suriya kecha jonjaxt e'tibor beringlar. Har bitta qaytarilgan to'p uchun darvozabon oldiga kelib, aynan sen yaqin o'tirgan. Rasa cho'zdi darvozabon. Baqirib, qiychuv qilib, anu agressiya bilan o'ynadi. O'shaning uchun men bir narsaga xursand bo'ldim. Yutqizib qo'ymaganimizga xursand bo'ldim. Chunki ayrim daqiqalar bo'ldi, bilgan bo'lsangiz, futbolchilarimiz tinmay hujum qilaverib, psixiki ham charchab qoldi. Ayniqsa birinchi taymda 2-3 ta vaziyatda Suriyaning o'sha markaziy hujumchisi zarba pozitsiyasiga chiqib borib zarba berdi. Yaxshi, uni zarbasiga aniqlik yetishmadi. Bo'lmasa, birinchi taymda o'zidagilar Suriya hisobni ochishi ham mumkin edi. Endi TV'dan qanaqa ko'rindi bilmadim, lekin stadiondan xuddi mehmonda o'tirgandek bo'ldim men. 10 ming muxlis qarshisida. Cooper tinmay o'sha nimalariga, shogirdlariga mana qanaqa qilaverdi-da. Mana qanaqa qilaverdi. Nima degani bu? Ha? Shu oldindagi hujumchiga navis tashlaverdi-da. Zaldan yordam keldi. Yaxshi. Ketdik. Menda bitta savol bor edi. Bu 0-0 falokatmi? Ko'ngil xiraligimi yo hatto bizga keyinchalik yordam beradigan darajadagi yengil motivatsiyami? Nima o'rnida qabul qildinglar Durangni? Endicha motivatsiya emas u. Durang va bosiga 0-0 hisobidagi Durang bu motivatsiya bo'la olmaydi, lekin falokatdan emas. Yilg'i-yilg'i narsa ekan o'rtasiga. Bo'lishi mumkin. Chunki o'sha biz mana shu Osiyo chempionatiga qadar bo'lgan podkastlarimizda aytib o'tdik-ku O'zbekistonning yo'lini, qanaqa holatda, nechinchi o'rinda chiqishi dedim-ku. O'sha 0-0 ularga yaxshi o'ylagan rejasini bir qismi bo'lishi mumkin. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Aynan 0-0 emas, durang. O'zbekiston terma jamoasi bilan o'yindi. Ha. Keyingi o'yinda misol uchun yutadigan bo'lsak, endi imkoniyatlarimiz juda yuqori. Hindiston bilan o'yinda. Shundan kelib chiqib, xudo xolasa va oxirgi turda Avstraliya bilan o'yin kechadi. Ana shunda ham balki durang yoki g'alaba shundan kelib chiqib, 5 ochko ikkinchi o'rin bilan chiqishni rejalashtirayotgan bo'lishi mumkin. Chunki biz avvallari ko'rganmiz, faqat ham o'yinda g'alaba qozonish O'zbekistonning maqsadi u bu deganmiz u. Faqat g'alaba ham chempion bo'lishga kamlik qilishini mana 30 yil davomida ko'rdik. Endi qanaqadir hozirgi kunda zamonaviy futbolni xorij klublarida ham ko'ramiz, terma jamoalarda ham ko'ramiz. Rejasi bo'lmagan jamoa bir qanaqadir maqsadga erishish qiyin bo'lib qoldi-da. Aniq strategiya bo'lsa, o'sha yo'nalish bo'ylab harakat qilish kerak. Juda ham to'g'ri aytdi. Shu narsani Olim Xo'ja aka xuddi shu narsani aytgandir podkastda. Musobaqadagi harakat strategiyasi tuzib chiqiladi har bir katta terma jamoalar tomonidan. Bir narsa kim bo'ladi ehtimoliy variantlarni ko'rib, aytganingizdek, bu ham qaysidir ma'noda bizga setkada qulay kelishi mumkin ikkinchi o'rin uchun harakatimizda. Shunaqa. Va bosga yana ikkita sabab bo'lishi mumkin. Kecha birinchisi Katanis hamma qo'lidagi kartalarni ochmagan bo'lishi mumkin. Va ikkinchisi futbolchilar ko'p aytadi, men bu fikrga qo'shilmasdim. Bu birinchi o'yin, hali hammasi oldinda deyiladi-yu. Rostdan ham birinchi o'yin bo'lishi mumkin kechagi o'yin. Haliga nima deydi? Futbolchi sekin-sekin bosqichi ko'tarilib boradi o'yindan o'yinga. O'zi ochilib boradi. Shunaqa o'yin bo'lishi ham mumkin. Umid qilaman. Jalolxon. Men ham Behzod akaning gapiga qo'shaman va agar biz kecha Suriyaga qarshi o'ynaganimizda Avstraliyaga qarshi o'ynasak, 3-chi turda bizda imkoniyat bo'ladi. Chunki ular oldinga o'tadi. Avstraliya bilan Hindistonda o'yinni stadiondan kuzatdim. Ularda misol ba'zi vaziyatlar bo'ldi. Hindiston oldinga o'tmoqchi bo'lyapti-da, himoyachilarda sarosima kuzatilyapti Avstraliya himoyasida. Bittikda vaziyatlarda darvozabongacha yetib bordi-da. Biz agar shunaqa o'ynasak kechagindek, bizda albatta imkoniyat bo'ladi Avstraliyaga qarshi o'yinda ham. Haqiqatan bu birinchi o'yin edi. Bu yog'iga endi Katanis ham ko'rib oldi. Hozir kimning formasi qanaqa ahvolda. Balki biz Hindistonga qarshi boshqacha tarkib ko'ramiz, boshqacha tarkibda emas, boshqacha sxema ko'rsak menimcha yaxshiroq bo'lgan bo'lardi. Chunki ba'zi 3-ta himoyachi to'g'ri bizni himoyamizni mustahkam qilyapti, lekin hujumlarimiz sonini juda ham kamaytirib yubordi va o'sha markazni biz boy berib qo'yapmiz 2-ta futbolchi bilan. Bo'lib ham ikkalasi ham asosan hujum boshlaydigan emas, hujumni to'xtatadigan futbolchilar. Ya'ni kecha Suriyada 4-ta futbolchi o'ynadi maydon markazda. 4-2 o'ynadi va shunda ham Otasham, Hamrabek, Otabegam, Hamrabek ham
harakat qilib shu ularga ko'pincha shu o'sha markaziy himoyadagilar yordam berdi. Lekin baribir o'sha o'rtada biz yaratish emas, ko'proq buzishni nima deydi? Shu ko'radigan, qoylatadigan. Shunaqa qildik. Biz buzish haqida o'yladik. O'rtadan hujum yaratish haqida emas. Asosan biz hujumlarimiz qanotdan bo'ldi va qanotdan bo'lgan hujumlar markazga uzatilyapti. Birortasida ikkinchi qavatda eslanmadim. Bitti ikkinchi taymda Sergeyevda vaziyat bo'ldi. Bosh bilan zarba berdi, biroz kuchsiz chiqdi. 12 metrdan yo'lladi zarbani. Boshqa vaziyatda yutamiz. Bitta savol bor edi sizga, keyingi o'yindagi optimal tarkibimni sizlarga bersangiz. To'liq. Keyingi o'yinda Hindistonga qarshi bo'ladi. Menimcha 4 ta himoyachi bilan o'ynaganimiz ma'qul Hindistonga qarshi. O'tkir Yusupov, Abduqodir Husanov, Rustam Ashurmatov, Nasrullayev Sayfiyev, markazda Shukurov Hamrobekov. Endi bitta ataka o'sha pozitsiyani bo'lish kerak. U yoki Jamshid Iskandarov yoki balki Masharipov o'tar. Qanotga Oston bilan Abbos va hujum markazida Igor Sergeyev. Sizga versiyasiz? Menda biroz boshqacharoq bo'lishi mumkin. Oldingi chiziqda nima yo'q, o'zgarish yo'q. Oldingi chiziqda menda ham xuddi shunaqa fikr. Faqat menimcha kechagi nima bo'yicha ozgina o'zgarish bo'ladi. Sergeyev qoladi menda hujumni markazida, chunki Sergeyev bunaqa jamoaga qarshi o'yinni baribir asosiy tarkibda bo'ladimi? Asosiy tarkibda. Men ham shuna. Himoyada faqat o'sha 5 ta futbolchi bo'ladi. Faqat Eshmurodov tayanch bo'tib oldinga o'tadi. Tamomiy orqaga hali 5 ta himoyachi bo'lmaydi. Shunaqa bo'ladi. 2 yil oldingi nasafdagi harakatlar daqa bo'ladi va shunda futbolchilarimiz ancha tortilib oldinga yuradi. Ana shunda Sergeyevda imkoniyat bo'ladi. Menimcha bu eng to'g'ri yo'l, chunki hozir Katanes ikkinchi o'yinda masalan, birinchi o'yindagi hali bosim, nursiz durang, nursiz o'yin bilan hali katta o'zgarishlar qilib yuboradigan murabbiy emasdek ko'rinyapti shaxsan menga, chunki bu o'sha avvalgi o'yinlarda ham ko'rdik-ku, shuning uchun juda ham katta o'zgarishlar qilib yubormasa kerak degan fikrdaman. Faqatgina o'sha foydalangan futbolchilarni bitta yoki ikkitasini o'zgartirishda siz o'zgartiryapsiz-da, Ostonni kraga o'tib, markazga Sergeyevni qo'y. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Hojimatni masalan almashtiradigan bitta asosiy futbolchilardan bo'ladigan bo'lsa, o'zi asli zo'r formada edi shu o'yingacha, lekin birinchi o'yinda bu o'zini ko'rsata olmadi. O'zini topa olmadimi yoki nimadir xalaqit qildi. Bu yoqda harakat qilgan yana kim? Masharipov bo'lishi mumkin. Masharipov endi hozir terma jamoa sardori bo'lgandan keyin sardorini birdaniga o'tkazib qo'ya olmaydi. Oston bo'ladigan bo'lsa, Ostonni endi orqaga tortish mumkin-da yoki qanotga o'tkazishi, o'sha bitta qaysir futbolchi almashtiriladigan bo'lsa, qanot winger sifatida o'tadi. Shunda Sergeyev haqiqiy hujumchi rolda paydo bo'ladi. Himoyada o'zgarish yo'q, o'sha Eshmurodov oldinga chiqadi. Shunda Otabek bilan Hamrabekov oldinga yana ham tortilib, hujumlar sonini ko'paytiradi. Taxminim shunaqa. Men kreativlik qilib ko'raman, sizlar versiyalarga yaqinroq, lekin sal boshqacharoq. Azobonovni ko'rsak kerak, o'sha bundan avval chaqirgan paytida hujumchi ortida o'ynatdi yozasizmi? Iskandarovni o'rnatdi. Zonasida, desyatka qilib. U Namanganda musobaqa qildi. Xuddi o'sha musobaqada o'sha zonada o'ynasa kerak, chunki baribir Katanets juda tavakkal qilib tashlamaydi. U Hindiston ekan, unaqa fikr yo'q unda, u har bir raqibga. Xo'p, agar Aziz Amon tushadigan bo'lsa, oldinda Bobur Abduxoliqov hujum markazida, qanotlar Jamshid Jalol Masharipov, Jalol Masharipov, bu tomon Oston Urunov. Endi Oston Jalol hujumda Bobur Abduxoliqov, uni ortida Aziz Omonov, Shukurov Hamrobekov. Hamrobekov Diyor balki o'ynar, chunki men nima uchun aytayapman va kechtanda bir katta o'zgarishlar qilar. Bizning asosiy o'yinimiz Avstraliya bilan bo'ladi guruhda va bu o'yin oldidan biz menimcha nisbatan yoshartirilganroq, balki kam o'ynagan bolalarga imkon bersak kerak. Men kamida 4 ta boshqa nom kutyapman. Agar bugun birinchi turda biz Suriyani yutganimizda men fikringizga qo'shilgan bo'lardim, lekin Hindiston bilan o'yinda ham bizni baribir g'alaba qanoatlantiradi, shuning uchun optimal tarkibda biz qaytanga Avstraliya bilan o'yingacha ko'proq narsani hal qilishimiz kerakdi. Shundan kelib chiqib hozir menimcha Katanes o'zining uslubidan ham juda ko'p chekinadi demagan bo'lardim. Tarkibda ham katta o'zgarishlar qiyinroqdi. Rahmat og'aga chechib berganingizga. Himoya chizig'ida Abduqodir o'ynamasa kerak, sarkachkasi bor. Keyingi o'yinga bu qisqilar ham ketmasligi uchun guruh bosqichining o'zida Abduqodirga dam berilsa kerak. Rustam Ashurmatov bilan Eshmurodov tandem o'ynaydi. Bu yerda Shezod Nasrullayev, bu tomonda Farruh Sayfiyev.
darvozabon o'zgarishsiz qoladi. Men nima uchun bu tarkibni aytayapman? E'tibor bergan bo'lsangizlar, bu hozirgi eng mobil tarkib, eng tezkor o'ynaydigan tarkib. Biz ko'rdik Hindiston bilan o'yinda Hindiston mana harakat qilyapti oldinga chiqishga pas bilan va ularni tezkor o'yinchilar bilan biz ushlashimiz kerak. Chunki og'ir anu baquvvat futbolchilar hozir kerak emas, bizga mobil futbolchilar kerak. O'shaning uchun mana versam shunaqa, bunaqa bo'lsa hayron qoling, bir kamida 3 ta yo 4 ta mana birinchi o'yindan farqli futbolchilar tushishini taxmin qilyapman. Avstraliya bilan Hindistonning o'yinini ko'rdim. Men o'ylagandim o'sha Hindiston o'sha oldinga tepib, o'sha Sunil Chetriga o'ynaydi, shunaqa dedim. Yo'q, Hindiston o'sha kombinatsion futbol o'ynashga harakat qilyapti. Bitta-ikkita vaziyatlarda shunaqa paslar bilan chiqib ketdi Avstraliya bilan o'yinda. Qoyil qoldirdi. Yodingizda bo'lsa Turkmaniston bilan o'yinda aynan maydon markazida ular hujum boshlayotgan paytida erta pressing qilib ikkita gol urgan edik. Hindiston bilan ham shunga harakat qilamiz. O'shaning uchun Sergeyev tushar balki bilmadim, lekin men Bobur Abduxoliqovni kutyapman. Tezkorroq Aziz Zamonov ikkalasini. Chunki Aziz orqaroqqa o'tib desertka vazifasini ham bajarishi mumkin. Endi bu meni fantaziyam. 3 xil chiqish uchun aytdim. Lekin hayron qolmayman agar 4 ta futbolchi o'zgarsa va biz katta kuchni Avstraliya bilan o'yinga tashlasak. Yana bitta taxmin bo'lishi mumkin. Masalan, Osiyo Chempionlar Ligasida navbahor o'ynagan jamoani asosiy tarkib futbolchilari ayrimlari milliy terma jamoada ham o'ynaydi. 6 ta bor. Shundan kelib chiqqan holda, masalan, Iskandarov O'runov tandemi haliga qo'l kelgan-ku navbahorga. Balki shu tandemni yana ko'rib qolishimiz ham mumkin. Mumkin, balki Iskandarov Omonovni almashtiradi yoki Iskandarovni Omonov almashtiradi. Lekin Azizni o'yinga tushishini kutyapman ikkinchi o'yin. Men ikkinchi uchrashuvda. Chunki u ham yaxshi formada hozir, undan ham foydalansa bo'ladi. U ham boshqacha tipdagi hujumchi, yordam berishi mumkin. Pressingda yaxshi ishlaydi, tezligi bor. Qadrli do'stlar, bizda hozircha shular edi. Menimcha, birinchi o'yin uchun tahlilimiz hozircha juda chuqur bo'lmasligi mumkin. Sababi biz hozir terma jamoaning har bir futbolchisiga to'xtalib, har bir futbolchini harakatlarini yoki ularni ayrimlarini tanqid qilishdan yiroqmiz, chunki bu birinchi o'yin deb qarab, ular keyingi o'yinlarda omad tilab qolamiz. Chunki hozirdan birinchi o'yindan ularni tanqid qilib, unaqa bunaqa deb o'tirishni hojati yo'q. Hozir hamma birdan bir jamoa bo'lish kerak. Shuning uchun jamoaga omad tilab qolamiz. Hozircha esa xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling. Osiyo Kubogini Sport.uz va uning ijtimoiy tarmoqlarida kuzatishda davom eting.